Assalomu alaykum. Sizlar bilan muhim kanal. Chinozda erkak ayoli va qaynonasini pichoqlab o'ldirdi. Kanalimizga obuna bo'ling va bitta layk tugmachasini bosib qo'ying. Toshkent viloyatida 25 yoshli erkak ayoli va qaynonasini pichoqlab o'ldirdi. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinov ma'lum qildi. Bildirilishicha, holat joriy yilning 19-mart kuni soat 20:00 larda Chinoz tumani Obuhayot mahallasida sodir bo'lgan. Bo'ston ko'chasi 48-uyda yashovchi 2000-yilda tug'ilgan K.A. birga yashab kelgan ayol R.F. bilan o'zaro rashk oqibatida janjallashib, janjal vaqtida oshxona pichog'i bilan ayolning turli joylariga tan jarohati yetkazib, uni o'ldirgan. Shuningdek, ushbu janjalni eshitib, qizini ajratish maqsadida kelgan 1978-yilda tug'ilgan qaynonasi M.Sh.ni ham oshxona pichog'i bilan turli joylariga qasddan urib, uni ham o'ldirgan. Mazkur holat yuzasidan Chinoz tuman prokuraturasi tomonidan erkakka nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish 2-qismi A, J bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Toshkent shahrida mahalla faollari 10 yildan buyon turmush o'rtog'i tomonidan tazyiq va zo'ravonlikka uchrab kelayotgan ayolni eri bilan yarashtirmoqchi bo'lganda ayol eri tomonidan pichoqlangan edi.